Dresden markazi germaniyaning birlashuvi va qayta qurilishi ramzi hisoblanadi ammo so'nggi oylarda shahar siyosiy jang maydoniga aylangan o'zini pegida deb atovchi millatchilar harakati mavjud siyosiy bo'shliq oqibatida yuzaga keldi deydi Dresden universiteti professori Werner padzelt it is consensus in German germansociety uh, never again to, to, let fascism come back to germany uh, a... germaniyada right. fashizmning qayta bo'y ko'rsatishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha nemis jamiyati yakdil lekin siyosiy maydonning o'ng tomonini himoya qiladigan namoyandalar yo'q aynan ana shu bo'shliqda pegida harakati va germaniya uchun yangi yo'l kabi partiyalar yuzaga keldi deydi u saksoniya shtati saylovlarida germaniya uchun yangi yo'l 10 foizga yaqin o'rinlarni qo'lga kiritdi mahalliy partiya yetakchisi Bernd Lommelning aytishicha pegidaning ke kelib chiqishini tushunish uchun dresden tarixiga qarash kerak Erwartungen nicht nicht erfüllt bekommen haben durch die Vereinigung. Es gibt nicht nur birlashish foyda keltirmadi deb hisoblovchi odamlar bor hamma bundan birdek xursand bo'lmagan yutqizgan odamlar ham bor va ular kelajaklaridan xavotirda deydi u ammo drezdenni sharqiy germaniyaning qiynalayotgan shahri deb bo'lmaydi iqtisodiy jihatdan shahar ancha baquvvat aksincha ayrimlar drezdenning ko'p qutbli siyosatini ikkinchi jahon urushi davriga borib taqaydi ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yil fevralda amerika va britaniya havo kuchlari drezdinga bomba yog'dirib yigirma besh ming odamni o'ldirgan har yili ushbu mashhum kunni xotirlab shaharda yurishlar o'tkaziladi shu tarix ko'plab pegida tarafdorlarining dunyoqarashini shakllantirgan deydi professor this Dresden has been destroyed by Americans. ularning qarashi quyidagicha dresden amerikaliklar va inglizlar tomonidan vayron qilingan amerikaliklar dunyoni bombardimon qilishni haligacha to'xtatgani yo'q endi ular yaqin sharqni bombalayapti davlatlarni vayron qilyapti natijada bizda qochoqlar ko'p deya tushuntiradi professor padzeltning ta'kidlashicha pegida marshlarida ko'zga tashlangan rossiya bayrog'i guruh tarafdorlari orasida amerikaga qarshi tura oladigan muqobil kuch bo'lishini istovchilar borligini ko'rsatadi ularning e'tirozlari e'tiborsiz qoldirilmasligi kerak deydi xristian demokratlar partiyasiga mansub mahalliy siyosatchi jan don hauser Begida faqat muhojirlarga oid siyosat haqida gapirmayapti odamlarni norozi qilayotgan va bu kabi guruhlarga qo'shilishga undayotgan boshqa ko'plab masalalar bor ular fikriga qo'shilmasam ham fikrlarini tinglashimiz kerak mamlakat sharqi hech qachon hozirgidek yaxshi bo'lmagan lekin siyosatchi sifatida ularga jiddiy e'tibor berishim kerak deydi u germaniya kansleri angela merkel berlinda musulmonlar tomonidan tashkil etilgan birdamlik yurishida qatnashdi u pegida marshlarini keskin qoralab guruh tashkilotchilarini yuraklarida nafrat saqlayotganlikda aybladi ammo bu ham to'g'ri yondashuv emas deydi professor padzelbunday well, we <coughs> harakatlarni yo'q qilishimiz kerak ularning ovozini fikr va hissiyotlarini o'chirishimiz kerak desangiz aslida ularning paydo bo'lishini kuchaytirayotgan bo'lasiz deydi u taxminicha pegida harakati bir kun kelib germaniya uchun yangi yo'l kabi partiyalardan biriga qo'shilib ketadi hozircha to'g'ri fikrlari inobatga olinmaguncha guruh a'zolari har dushanba marshlarini davom ettirishini aytmoqda behzod muhammadiy amerika ovozi uchun